أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. بسم الله الرحمن الرحيم. سندان يتملار هقدا سرارلار ولارجى إصلاح قلش يحشدر ديب أيد. يتملارجى إصلاح يعني يحشلك قلشتا خير بركة بار. يتملارجى يحش قرش هر بر جمعیت دیگه اجتماعی تنگلک نیم مهم آمل لردن برادر. شنین اچون هم اسلام ده بو مسئله گه الاغ ده ایتبار بیرلگن. قرآن و کرم ده یتم سوزه 21 مرد ده ذکر قلنگن. اوش بو آیتلرده یتم لرگه یخش مناسبت ده بولش، اولرگه انفاق قلش، اولرنی مال لرنه محافظه قلش حق ده سوز کتده. یتمنی مالنی یگنلر qornida do'zax olovini yegan bilan barobarligi aytiladi. Abu Umoma roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim Alloh azza va jalla uchun bir yetimning boshini silasa, qo'li nechta sochning ustidan o'tsa, shuncha hasanat yoziladi. Kim o'z huzuridagi yetim qizga yoki bolaga yaxshilik qilsa, men o'sha odam bilan jannatda mana bunday bo'laman deb ikki barmoqlarini yaqinlashtirdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ummatni ushbu ajoyib so'zlar ila yetim parvarlikka chorlar ekanlar, o'zlari ham bu borada barchaga go'zal o'rnak bo'ldilar. Uzotning qaramoqlarida yetimlari bo'lgani hammaga ayon. Yetimlarga yaxshilik qilishga bo'lgan ilohiy chorlov va nabaviy targ'ibotlarga darrov labbay deb javob bergan sahobai kiromlar bu insoniylikda mislsiz namunalarni ko'rsatdilar. Uhud jangida halok bo'lgan Hamza roziyallohu anhudan qolgan yetim qizchaning kafolatini olish uchta ulkan sahobiy Ja'far, Ali va Zayd roziyallohu anhum oralarida talash bo'ldi. Bunga o'xshash misollar ko'p. Buning hammasi islomning go'zalligidandir. Shu yerda bir savol. Yetim u kim? Aslida yetim deb otasi vafot etgan, voyaga yetmagan bolaga aytiladi. Bunga ko'ra onasi vafot etgan yetim hisoblanmaydi. Balog'at yoshiga yetganda ham yetim deyilmaydi. Hayvonlarda esa onasi o'lib qolgan hayvoncha yetim bo'ladi. Ammo urfda otasi vafot etgan bolaga ham, onasi vafot etganga ham yetim deyilaveradi. Xo'p. Otasi yoki onasi hayotda qolmagan yetim ekan. Otasi yoki onasi tirik bo'la turib tashlab ketilgan farzandchi. Afsuski, bugungi kunimizda mana shu turdagi bolalar ko'p va ular tirik yetim deb ataladilar. Bunday bolalar oila buzilishi yoki nikohsiz bo'lgan aloqalar qurbonlaridir. Bu eng ulug' ne'matlarda ne gunoh? Bu jannat rayhonlarida ne gunoh? Bu ko'z quvonchlarida ne gunoh? Bizni yetimlar xususida tashvishga solayotgan yana bir masala. Hozirgi kunlarda musulmon yurtlarida urush tufayli ota-onasidan ajrab qolayotgan bolalarning hayratda qoladigan darajada ko'payib borishidir. Nomi sovuq bo'lgan urush tufayli yetim bolalar soni tobora ortmoqda. Bu juda achinarli holat. Ular uchun yetarli imkoniyatlar yo'q. Ular tamoman boshpanasiz, och yalang'och qolganlar. Tibbiy xizmatlarni ko'p, aytmasa ham bo'laveradi. Shu sababdan ona vatanimiz O'zbekistonda tinchlik xotirjamlik bo'lganiga behisob shukrlar aytamiz. Yetim bolalar bilan shug'ullanadigan barcha tashkilotlarga,
mehribonlik uylarga tashakkur deymiz. Haqlarga duo qilamiz. Endi o'zingizga savol bering. Bu masalada hech jiddiy o'ylab ko'rdingizmi? Tasavvur qilaylik. Har bir kishi yetimlar xususida shariatdagi ko'rsatmalarga amal qilib, hayoti davomida hech bo'lmasa biror marta shu bolalarga yaxshilik qilganida edi. Bularning boshini silagani qo'l cho'zganda edi. Qancha xayr baraka bo'lar edi. Afsuski, bu mavzuning ko'chasidan o'tmaganlar ham topiladi. Parvardigori olam, bizlarni o'z kitobingda buyurganingdek, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashgan holda yetimlarga muruvvat qiluvchi bandalaringdan qilgin. Ularga nisbatan qalblarimizga rahim shafqat solgin. Yetim bolalarni o'zing rahim ayla. Xususan urushda qolganlarni. Shu yetimlar haqqi hurmati o'sha o'lkalarga tinchlik, xotirjamlik, farog'atni qaytargan. Bu begunohlarni biror bir bag'ri butun bolalardan farqi bo'lmagan holatda go'zal tarbiya topib, yaxshi insonlar bo'lib yetishishlarini o'zing ta'minla. Hollarni o'zing isloh qilgin. O'zing eng yaxshi mavlo va eng yaxshi vakildirsan.